Xotira ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Bobomurod ustozimdan ayrildim men. Bobomurod Hamdamovni maktabini munosib davomchilari deya ta'kidlaganimiz ustoz san'atkorimiz Umrzoq akamiz Quvvatov. Odam borki bu olamda, demak sevgi bor odamda. Alagi chashmisi qo'li sayoding sayoding. Qashqadaryoda deydi, aka-ukalar bor dedi. Ana shu ikkisidan bir Bobomurod chiqadi dedi. भला कैसे तू तुंगे बन गंग दिल के बन गंग दिल के. Vay vay seni gülüşlerin canımda cenazenin. San'atchi ukalarimiz kelib mana shu ko'rsatuvda qatnashyapti. Ustozimsiz mening Bobomurodim. Xudodan o'zgaga muhtoj aylanmam. Qaltiraydi yurakginam, duk-duk urar tinmayin. Jonim olarsen naz birla boqib. Qachon sendan mehr qolar? Shu kecha ko'rmoqqa keldim. Bari o'zin tuzabdi voy, qo'shinada qo'yibdi yana. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda diydor ko'rishguncha. Vatan imonim, cheksiz imkonim. Bularning barchasini TTV hamda TTV musiqa telekanallarida tomosha qiling. Payshanba 21:15 da takroran efirga uzatiladi. Bu jon.